Hurmatli obunachilar, mana shu Nexia 1 dan so'ragan do'stlarimiz ham bor. Mana shu Nexia 1 mana tortib kelingan xullas mashina. Yurgizmay qolgan mashinani. Aybi, buni aybi mana kalitni ochganlikda mana hozir 3ta chiroq yonda mana. Mana shu birinchisi kompyuter sveti, urushni o'zi sveti, undan keyingisi masla. Mana shu maslani sveti yonib qolsa, motorga yog' chiqmaydigan bo'ladi. Xullas, sirasi mashinani to'xtatish kerak. Keyin yonida yana bitta narsa yonadi. Mana shu akkumulyatorni chirog'i yonadi. Mana shu akkumulyatorni chirog'i hozir yongani yo'q. Yonmaganligining sababi dinam ishdan chiqqan. Dinam ishlamay qolgan. Shu zahotda akkumulyatorga zaryad bermagan. Shunda tortib kelishgan mashinani yuzalmay qolgan. Mashina dons. Biz bu akkumulyator sveti yonmasa, umuman akkumulyator zaryad olmaydi. Buning uchun hozir endi dinamni chiqaramiz. Dinamni aybini ko'rsatamiz hozir sizlarga. Bu akkumulyator sveti yonishi kerak, yurgandan keyin o'chishi kerak. Hozir bu ishlamayapti. Hozir dinam chiqarishni boshlaymiz hozir. Bu mana dinamni o'sha chiqarib oldik. Endi buni ochamiz endi kirib. Dinamni ochamiz. Ichkarisini. Ochildi. Eng asosiysi mana shu narsasi mana yakir. Butun ikkovi ham. Ikkovi ham butun. To'g'ri turibdi. Xullas bu ishlaydi. Keyingi o'rinda cho'tkasi ko'riladi. Cho'tkasi mana bu joyda. Cho'tkasi ham bor ekan. Ikkita cho'tka bo'ladi, ikkovi ham turibdi. Demak, buni aybi. Aybi mana shu shikolatkasi ketgan. Mana shu narsasi. Mana shu narsa akkumulyator sveti yonmay qoladi, mana shu narsa tok chiqarib turadi, o'sha akkumulyator sveti ham ishlamaydi. Biz shunisini bosha olmadik. Bu narsa mana maxsus sotiladi. Buni original Xitoy ham bor. Xitoy 35 ming so'm atrofida turadi. Originali 70 ming so'm. Shu narsani bossa, unda dinam zaryadkani beradi. Dinam bo'ldi, remontdan chiqdi. Uje endi buni tekshirish uchun mana bir tomoni massaga minusga, bir tomoni plusga ishlanadi. Mana shu kontrol lampochkani. Keyin mana kontrol lampochkani ishlab turadi. Mana shu joyda shtekeri bor. Shtekeriga birinchisini yuzamiz. Mana yondi, bir tomonda yondi. Bir tomonda harorat yonadi. Demak, akkumulyator sveti yondi degani bu. Demak, dinam ishladi, endi buni qatirib bosiladi. Xullas, dinamni qatirib bo'ldi endi. Dinam bo'ldi, xullas. Endi tekshirib ko'ramiz-da mana. Endi kalit ochganda mana akkumulyator sveti ham yondi. Endi mana shu yurgandan keyin o'chish kerak, xullas. Akkumulyator sveti o'chdi. Masalan, o'chirilgan o'chdi. O'chak gazda bo'lgani uchun yonib turibdi. Biz endi favqulodda holatlarda mana bir so'ragan do'stlarimiz uchun ular bilan tanishib o'tamiz. Akkumulyator sveti o'chdi, endi o'sha zaryadni berdi degan. Biz bo'ldi. Keyin yana bir narsa. Ko'pincha mana shu emulyator ishlamay qoladi. Emulyatorda o'ziga yozilgan birinchisi mana ko'k gazda yozilgan, mana shu birinchisi gazniki bo'ladi, ikkinchisi silish to'k, uchinchisi benzin hisoblangan. Bular endi sizga aytganlar ko'pchilik tushunmaydi, xullas minusga bo'ladi. Endi buni mobodo shu emulyator ishlamay qolgan taqdirda mana bizni sug'urasizlar. Keyin mana shu ikkitasi bittasi plus, mana shu o'nikkisi o'zi rangi yozib qo'yilgan mana shu joyga. Mana buni ikkovini birga hisoblang, mana mana shu holatda ikkitasi bitta qilinsa priyamoy gazga yuradi mana shunda mashina. Emulyator o'yindan chiqib ketadi ishlamay qolgan holatda. Mana shu holatda gazga yuradi endi. Mana hozir priyamoy holatda mana gazda yuribdi mashina. Bo'lmagan do'stlarimiz uchun. Keyin yana bir narsa. Keyin yana bir narsani ko'rsatamiz. Gazni magnetik klapani bo'ladi. Mana mana bu joyda reduktorda joylashgan bo'ladi. Buning uchun bizga mana bitta oddiy kabelda mana plusga ushlab turib, mana shu holatda ushlaymiz plusga. Plusga ushlandi. Biz keyin bunisini mana bu joyga tegizsak, mana o'ziga yozib qo'yilgan. Mana bu yerga plus yozib qo'ygan, bunisiga minus yozib qo'yilgan. Mana bunga tegizilsa mana
Yes, avtomatikka o'chadi. Shunda u yoqdan qo'shilsa, yuradi, ishlamay qolgan holatda. Shunda u yoqdan fiksatorga qo'shilsa, yana yurib yuradi mashina. Shu holatda ulanib, nima joyda qolib ketgan bo'lsa, odam kelib olishi mumkin. Keyin yana bir narsa. Keyin havoni issiq kunida masalan bonuslar ko'proq ventilyator atkas qiladi, mana buni ishlatish uchun. Bizda mana mana joyga o'rnatiladi, bittasiga. Keyin bunisi buncha. Mana o'zi bu joyda qora bilan qizil rangli sim bor. Mana shuni qizil rangli simiga tegizasizlar. Orasiga tegizasizlar. Ventilyator hozir ishladi mana shu holatda. Shu holatda ular kiyib olish ham mumkin yo'lda qolib ketgan. Boshqasi tushunmagan odamlarga mana bunisiga tegizilsa, ventilyator avtomatik ishlaydi. Bu joydan kiyib olish mumkin. Antifrizdi mana antifriz mana shu maksimal joyi mana shu joyda maksimal. Antifriz joyida. Birinchi o'rinda shu narsalarga e'tibor berish kerak. Mana maksimal holatda turib ekan. Maksimal holati mana shu chiziqda mana. Mana bu holatda. Antifriz mana shu holatda. Normal holatda ko'p ham bo'lmasligi kerak, qasam bo'lsa. Eng kami minimal mana, minimal holatda. Bundan pastga tushib ketsa, mashina qizib ketadi. Keyin bu gidravlik ekan, mana endi kamdan kam bo'ladi, yog'ni ko'rib yuriladi ekan, maslasi. Maslasini o'zi mana maksimal minimali bor buni ham. O'rtasida turadi mana. Mana shu joyda o'rtada turish kerak maslasi. Keyin Nexia'ning kupani qo'yganda masalan, eng oddiy usul masalan, Nexia'ning kupani qo'ygan holatda mana qolib ketishi mumkin mana shu joydan. Mashinasini chiqarib turib, mana shu joyga sixti qilib bosilsa, shashlikni sixidan shunday qilib bosiladi pastga qaratib, zamoyida mana shu zamoyga taxminan shu joyga bosilsa, Nexia ochiladi. Ichkariga qolib ketgan bo'lsa, shunda ochib bo'lib ketishi mumkin. Hurmatli o'rtoqlar, agar video rolingiz ma'qul kelgan bo'lsa, like nima bo'lsa, yanada sizlarga ko'proq maslahatlar berishni davom etamiz. Bizdan yiroqlashmang. Keyin yana bir narsa, mana ko'pchilik hozir sigaretkadan foydalanishyapti. Mana shu joyda sigaret ishlamay qolar ekan. Ular sigaretni ishlamay qolsa, masalan, sigaret tutish degani, buni yo'li juda ham oson. Ko'proq uni pirdanaytiladi, ya'ni saqlagich kuyib qoladi. Saqlagichi mana shu joyda bo'ladi. Mana shu joydan eng oxirgisi mana shu saqlagich bo'ladi mana. Mana shu pirdanaytiladi. U kuygan bo'lsa, oddiygina bir qavat simni aylantirib, shunday ulasalar mana. Mana shu holatda ulansa mana qo'yilsa, mana shu eng og'ir sigaret tutish degani saqlagich bo'ladi. Zamigandagi holatda uziladi. Mana hozir mana ishladi mana sigaret tutish degani ishladi. Zaryadkasi ham nasib etdi, yonib o'chyapti. Nima bo'ldi keyin? Ko'pchilik do'stlarimiz so'ragan epikani so'rashganida o'sha do'stlarimizga yana bir oydinlik kiritamiz savollariga. Epikani asosiy tagidagi girzasi alyuminiydan bo'lar ekan. Alyumin bo'lar ekan. Shuni hisobiga motori jindi o'rtacharoq chiqar ekan. Undan bu o'zimizni 1.6lar, ya'ni sonslarni girzasi chugundan bo'ladi. Epkaniki alyuminiydan bo'lar ekan. Shuni hisobiga qizish kuchliroq bo'lar ekan. Shu o'rinda aytib o'tamiz uni ham. Keyin yana bir narsa, ko'chalar qorong'ida masalan farasi yonmay qolishi mumkin favqulodda holatlarda. Uni yo'lini yana aytib o'tamiz. Juda ham oson bu ham. Mana bu joyni osilgan ham bo'ladi. Mana shu joyda ham bor. Xullas, kabeli faralari kabeli. Mana bu joyda mana shu oq yashil yo'lli dalni desam bo'ladi. Keyin mana oq jigardan yo'llisi ham bor bu joyda. Oq jigardan yo'llisi bilinchli desam bo'ladi bu mana. Jigardan yo'li bor. Ko'rinyap. Mana bunisi dalniki, bunisi bilinchli desam bo'ladi. Farani yoqish uchun mana shu joydan biz bilinchli simini ozgina kessangiz ham bo'ladi, biz ochsangiz bo'ldi. Mana bilinchli kerak bo'lsa bilinchli, dalni kerak bo'lsa dalni. Mana shu joydan ozgina ochib turib, mana shu joydan ozgina ochib, mana ochilgan holatda bittasini urasiz. Keyin pelusga tegizasiz. Mana shu holatda mana fara yondi. Mana o'chdi. Kessangiz yonadi. O'chadi. Holatda ham
futbolda qolib ketgan bo'lsa, masalan, kelib olish mumkin, mana imkoniyati bor. Kelgandan keyin mana shuni shunday uzib qo'yiladi. Uzib qo'ysa bo'ldi. Daniyaga ulash uchun Daniyaga deb bo'lsa, Daniyaga bunisiga ulaysiz. Mana yashil yo'l desak, Daniyaga. Bu holatda Daniyasi yonadi. Ana yondi. Bu asosiy favqulodda holatlarda kerak bo'ladi. Ventilyatorda bo'lib o'tdik. Bo'ldi. Xizmatimiz ma'qul degan bo'lsa, like bosing. Bizlarga doim xizmat qilamiz. Bizdan yiroqlashmang.